500 so'mdan ko'ra ishlaymanmi deydi. Ishlab tur, bekar o'tirgan. Bekar o'tiribdi. Undan ko'ra bekar o'tiradi-da. Ya, men ishlamayman. Yana ishtahosi baland, o'ziga samatsenkasi baland. Ha, men shu ishni qilaman ekan. Ha, o'zingizga ayting, shu qilsin. Turaveradi. O'zi asli shunaqa farzand ota-onaning mevasi. Hamma yo'qda ota-ona o'zi qilib o'rgatib qo'ygan bo'ladi. Bola tambal bo'lib qo'ygan bo'ladi. To'g'rimi? G'arb mutafakkirlardan biri aytadi, agar baxtim chopganida yoki omadim yurishib ketganida deb o'tirib olib, vaqtni bekor o'tkazishlik baxtsizlikning naq o'zidir. Ishlarim yurishib ketsa, omadim chopib ketsa deb bekor o'tiribdimi, shu odam naq baxtsiz odam.